Katta gunohligini yaxshi bilaman. Lekin boshqa ilojim yo'q. O'zing kechirgin. Meni qolgan umrimni ota-onamga qo'shib ber. O'zing mendan rozi bo'l. Allohu akbar. Har bir banda xayrlashar dunyodan. Sen ham, men ham tark etamiz, bilib qo'y. Umrim tugab, sendan avval men o'lsam, o'tinaman, janozamga kelib qo'y. Bu jasadim yerdan manzil olgan choq, hamma meni tashlab ketar, bilib qo'y. Sendan avval bu ko'zlarim yumilsa, o'tinaman, menga duo o'qib qo'y. Taqdir azal yosh ekan deb boqmasdan, o'lim kelar zinhor eshik qoqmasdan. Ushbu navbat menga yetib kelganda, o'tinaman, menga Qur'on o'qib qo'y. Inson o'lgach, uning uchun qiyomat. Men haqimda yaxshi so'zlar to'qib qo'y. Mening tanho qiyomatim bo'lgan kun, o'tinaman, salovatlar o'qib qo'y. O bola, qayoqqa ketyapsan? Qo'lingdagi nima u? Arqon. Arqon? Nima arqonni podvalga olib tushib ketyapsan? Esing joydami seni? Qani chiq bu yoqqa. Bu yoqqa yurchi. Nima qiliq bu? Nima qiliq bu? Kalla joydami kalla? Bor kirib uxla, bor! Galvars! Ahmoq! Madina Usmonova natijalarini menga bering.
Rahmat. Doktor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi? Albatta. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'g'limi tahlil javoblari chiqishi kerak edi. Kecha ertaga chiqadi dedingiz. Sunnatullayevmi? Ha. Chiqdi. Hozir analizlarni ko'rib chiqdim. Xo'sh, o'sha gumon qilgan narsamiz tasdiqlandi. Bilasizmi, gapni aylantirib o'tirishni yomon ko'raman. Dangalni gapiraman sizga. O'g'lingizning kasali juda ham jiddiy. Qonida biz uchun noma'lum infeksiya topildi. Qanaqasiga unda infeksiya bo'lishi mumkin, doktor? Hali u yosh bola bo'lsa, go'dak-ku, doktor. Unda nima qiladi infeksiya? Bilasizmi, infeksiya yoshga qarab o'tirmaydi. Har xil hollarda bo'lishi mumkin. Masalan, hashoratdan yoki qanaqadir hayvon tishlagandan bo'lishi mumkin. Har narsadan bo'lishi mumkin. Aytgancha, bir marta bir hasharot chiqqan edi. Qanaqa hasharot? Bilmadim. Xo'jayinim safarga qishloqqa borgandilar. Qishloqdan kelganlarida mashinaning ichiga kirib qolgan ekan. O'sha hasharot chiqqan edi. Keyin nima qildingiz? Keyin adres yozib qo'ygandim chiqqan joyiga. Lekin yaxshi bo'lib ketgandi. Ha. O'shandan yoki boshqa narsadan bo'lishi mumkin. Lekin muhim narsalar to'g'risida gaplashaylik hozir. Bolani davolashimiz kerak. Bu eng muhimi. Nima qilish kerak, doktor? Xullas, bolani chet elga jo'natsa yaxshi bo'lardi. Masalan, Turkiya yoki Moskvaga. Qonni tezroq yuvmasa bolani yo'qotishimiz ham mumkin. Zudlik bilan jo'natishimiz kerak. Bo'ldi. Qaytga tez jo'natamiz. Nima qilish kerak bo'lsa shuni qilamiz. Faqat tezroq. Yordam bering, iltimos, doktor. Bo'pti, men bu gunoh. Hamkorlar bilan aloqaga chiqaman. Keyin javobini sizga aytaman. Rahmat, doktor. Xo'p, yaxshi qolinglar. Bo'ldi, yig'lavermagin. Yur. Ketdik. Bo'ldi, o'g'lingni oldiga yig'lab kirma. Ko'z yoshingni art. Dada. Assalomu alaykum. Dada. Nega salomingga alagomayapsiz? Mendan xafamisiz? Iye. Nima, sendan xursand bo'lishim kerakmi? Bu qilib yurgan ishingdan nima qilishim kerak? Sen meni sharmanda qilding-ku. Dada. Unaqa demang, dada. Ey, sen meni dada dema. Senga o'xshagan o'g'lim yo'q. Men seni shu umidlar bilan katta qilganman. Ha? Harom ishga o'rgatuvdimmi? Yo birovni haqqini ishga o'rgatuvmidim? Harom ishni qayerdan o'rganding sen? Ha? Dada, men ham bunaqa bo'lib ketadi deb o'ylamovdim. To'g'risi, men ham faqat yaxshi bo'lishini, akam yaxshi yashashlarini, yaxshi uyda yashashlarini xohladim. Oyim yaxshi hayotda, yaxshi uyda yashasinlar dedim. Meni aybim boy bo'lishni xohlaganimmi, dada? Ey, menga qaragin. Qimmat uyda yashamasak ham halol yashardik. Tushunyapsanmi? Xo'p, endi nima bo'ldi? Halovat yo'qoldi. U bilib qo'ygan, boylik cho'ntakka emas, qalbga beriladi. Sen meni yuzimni yerga qaratding. Ko'zimga ko'rinma. Dada. Dada. To'xtang, dada, meni tashlab ketmang. Dada. Dada. Tushakan. Ey xudo. Nega bunaqa tush ko'ryapman? Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Keling, yaxshimisiz? Ha, rahmat. Keling dadajon, xush kelibsiz. Yo'q, yo'q, shoshilayotgandim. Ahror uydami? Ha, uyda edilar. Chaqirib yuboring. Akiring? Yo'q, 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 shoshilayotdim. Tezroq chaqirib yuboring. Ketishim kerak edi. Dadasi. Ho. Ey Ahror, assalomu alaykum dada. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Alaykum assalom. Uydamisan, nega telefonni ko'tarmaysan? Ha, uyda edim. Telefonim zaryadka dedi, eshitmabman-da. Kiring dada, nima qilib turibsiz bu yerda? Yo'q. Shoshib turibman. Haliga omonat topchiq. Donerga keyin omonatini. Qaysi dada? Ye. Nega o'zingni dovdirlikka solasan? Donor amakini pullari bor edi-yu. Shkop tepasiga qo'yib qo'yding. Ha. Ha, umi. Ha. Uni boshqa joyga bekitib qo'yodim-da, dada. Nega boshqa joyga bekitib qo'yasan? Bitta o'rtog'imni dalasiga berkitib qo'ygandim. Endi uyda tursa noto'g'rimi deb o'ylab obor berkitib qo'ygandim. Seni esing joyidami o'zi? Nega birovning narsasini boshqani uyiga borib qo'yasan? Shuna qilishingni bilganimda umuman olib kelmasdim. Qaysi o'rtog'ing? Qaysi dala o'zi? Anu, Dilshod o'rtog'im bor-u. O'shani dalasiga. Senga qara. Sen pullu bu narsa qivormaganmisan ishqilib? Ya turishing boshqacha? Yo'q. Ne dodiryapsan? Dada, bexosdan so'rab qolganingizga menga ishonmayapsizmi? Bir-ikki marta bunaqa ish qilganmidim? Shuning uchun hayron qolyapman-da. O'rtog'inga telefon qil. Yeri tegidan bo'lsa ham pulni topib kelsin. Tushundingmi? Dada, o'rtog'im hozir dachaga chiqib ketgandi toqqa. Kelsin, 2-3 kunda o'zim yetkazib oboraman. Qanaqa 2-3 kun? Men o'rtog'im oldida yolg'onchi bo'lib qolishim kerakmi senga olib kelib berib? U so'rab turibdi hozir. Menga qara. Ertaga kechgacha topa olib kelib ber. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman. Xo'p. Bo'pti. Kirsiz bo'lar dada, ovqat tayyor edi. Qanaqa ovqat, qonnim to'ydi. Ertaga esingdan chiqmasin. Xo'p. Nima bo'ldi dadasi? Nima bo'lardi? O'l bo'ldi. Balo bo'ldi. Necha marta aytdim senga, o'sha pulni ishlatmaylik deb. Dugoningni top. Erini top bersin. Pulni joyga qo'yaylik. Men senga aytgandim-a? Obbo, endi nima bo'ladi? Alo. Ha, uyga keldim. Hozir boraman. Bo'pti. Tushunmadim.
Maşinam kanım. Kimdir hazırlaş yaptı mı ben bilen? Ümit! Oo! Maşinamı görmedin mi? Yok, görmedim. Hayırdır, durdu ozı maşiniz. Hazır şu yerde durdu. Yok, görmedim. Benim hazır çıktım. Kimdir hazırlaş yaptı mı ben? Alo. Assalomu alaykum. Ha, militsiya mı bu? Aka, benim mashinamni o'g'irlab ketishibdi. Ha. Darvozamni tegidan o'g'irlab ketishibdi. Kalit o'zida qolib ketgan edi. Zudlik bilan kelinglar. Manzilmi? Manzil Taxtapulda. 36 uy aka. Ha, o'sha yerda. Tezlashinglar iltimos. Üçte şaşlığı koyu varayım ha. Hop. İyi. Ne akrar? Orta yaşlı mısın? Yaşlı mısın? He. Ne keyfetin yok? Ben de oturuyken yine görüp keyfetim bozuldu. Ben oturup sen buldu. Yani hiç olsam mı? Şurup başarıya kış bir öpkeyip diyor. Ahvolingni qara. Ha. Siqilib ketdim o'rtoq yana. Nimadan siqilding? Charchab ketdim hammasidan. Ustiyani siqilganlaring nima? Yo'q bo'lib qotdimi? Nima siqilyapsan? O'rtoq. Ishim umuman yurishmayapti. Un görsem o işim yürüşmeydi, bun görsem bu işim yürüşmeydi. Men genime böyle yaptı ozu hiç düşünmeyem ben. Şunu sıkılıyorsam. Ha? Ha. Meğer, eğer içkili içken böyle işlerin yürüşüp etken de anca alkışların işi yürüşüp etken bolardı. Ben şimdi içi bürgeneyim için işin yürüşmeyi etkendir belki. Hatta mı bilesen? Her doyum içmeyim ben orta. Alkeş mesmen o. Alkeş koruyapsan mı? Bu keçide alkeş yok kalasın. Hemen arsa boşuydu. Kem kemden boşlanadı. Ahırı alkeş yok kalasın. Kim etedi sana onu? İnsilede okuyken okumuşlayıp, yakşı oylanıp olasıdıp. Yarıştırı çişi. Sen gereşi attı mı? İşin yürüşmeyi etken bulsa, ayıp bu zindan kıdır. Xudo senga endi beraman deyotgan paytda qattan bilasan. Mana shunaqa ichib qo'yib orqaga qaytarib o'tgan dursan. Bo'lishi mumkinmi? Hayotda inson suvga o'xshash kerak. Misol, mana bunaqa suv emas. Sof suv. Ariqda oqadigan suv. Ko'rganmisan? Yo'lida har doim to'g'ri ketaveradi. Yo'lidan nima chiqsa ham yonidan bunda aylanib o'tib ketaveradi. Sen hem şuna kabul, su bul. Suni yoludan taş çıkıp olsa, aylanıp uçuşka imkan edip olmasa, yığılıp yığılıp sudan aşıp otadı. Barbara otadı, yoluda devam etedi. Sen insansın. Bitti işin yürüşme yaptı mı, okşama yaptı mı? Başka yolunu tap. Başka caydan tap. Hareket kıl. Erkek kişisin, yigit kişisin. İşim yürüşme yaptı da, memnun içip oturuşturmazsın. Kap katta bolasın. Harakatingni qil. Tur, tez-tez bo'l. Xo'p. Ko'chada mashinani ko'rib kirdim. Ozmabdi ichib, keyin mashina haydab ketmoqchimisan? Yo'q, taksi chaqiraman. Taksi chaqiramish. Mashina ham to'g'ri qovursin.
etib qo'yaman xo'jayinlariga. Ertaga olib ketasan. Men tashab qo'yaman seni. Rol ko'taril. Mash hammasini o'zing ichdingmi? Shoh o'zib chiqmasin boshingdan. Bo'laqo. Bo'ldi, yetar xurmachenga. Shunchasini ichib qo'yibsan. Yaxshi. Hisob berib yuboringlar. Iltimos. Kim bor? Ey Xudoyim. Menga nimalar bo'lyapti? Nimaga? Nimaga? Men qilgan xatolar uchun farzandim javob beryapti. Ey Allohim. Qancha dard bo'lsa, mana menga ber. Farzandlarimdan emas. Mendan ol. Men qilgan xatolarim uchun. Men qilgan gunohlarim uchun nima uchun ular javob berishi kerak? Ey Allohim. Eskilani gapi bejizga emas ekan. Harom ish, harom luqma. Bir kun mas bir kun teshib chiqadi deb. Mana teshib chiqqani shu bo'lsa kerak. Bir xil insonlarni ko'rib qancha harom ish qilsa ham, bir ikki bo'lganini, zo'r bo'lganini ko'rib hayron qolardim. Mana ishi yaxshi bo'lyapti-ku deb. O'zimda ham boshida hamma ishlarim zo'r ketayotgani uchun menda ham hech qanaqa muammo bo'lmaydi deb o'yladim. Lekin aslida yig'ilib-yig'ilib bitta qilib urushini hisobga olmagan ekanman. Ey Allohim, farzandimni dardiga shifo ber. Mayli. Meni jonimni olsang ham mayli, lekin farzandim. Farzandimga shifo ber. U yashashi kerak. U hali hech narsani ko'rgani yo'q, Allohim. O'zing rahim qil. Meni kechir. Rostam aka, biz ishxonangizga keldik, chiqasizmi? Tezroq chiqing. Kelyapman. Ha? Tinchlikmi? Nima keldilar ishxonamga? Nima bo'ldi? Menga qarang, mana o'g'lingiz. O'zingizga buyursin. Jonimga tepib ketdi buningiz. Nima bo'ldi? Nima qildi bu? Men boshqa buningiz bilan yashamayman. Marhamat, o'zingiz qabul qilib oling, yashoring o'zingiz. Baqirmasdan gapir, hamma eshitayapti, ey. Baqirsam baqiraman, eshitsa eshitursin. Dadamni zapravkasida baqiryapman. Hamma bilsin. Bekitadigan sirim yo'q meni hech kimdan. Men bu tirrancha bilan yashamayman. Bir kun ham yashamayman. Meni mana shu yerimga keldi buningiz. Jonimdan o'tkazib yubordi. Xo'p, mayli. Gapirsa gap qaytaradi. Tili bir qarich. Qo'lidan telefoni tushmaydi. O'g'limga ham telefon o'ynashda shu o'rgatgan. PUBG mabjisini. Bunaqa gapga kirmaydigan bola kerak emas menga. Bu bilan men yashamayman. Yo bu yashasin, yo men yashayman. Xo'p, men qaraman shu narsalarni hammasini uyda hal qilsak bo'lmaydimi? Yo'q, men hozir ketaman. Pichoq borib suyakka taqaldi. Tushundingizmi? Men hozir o'rtoqlarim bilan gapga ketaman, gapim bor. Kechgacha muhlat. Hal qilsangiz qiling. Yo'qolsin buningiz. O'zingiz aytgandingiz-ku, internetga joylayman deb. Joylamaysizmi? Men endi buni xizmatini qilmayman. Kirini yuvib, ovqatini qilib. Yoki ana onasiga jo'natvoring. Xo'p, men qara, Nargiz, sen o'zingni bosib gapiraver. Men o'zimni bosa olmayman. Tushundingizmi? Kechgacha shu ishni hal qiling. Men ketdim. Hal qiling. Nima qara, nima qilding yana? Hech narsa. Hech narsa qilmasang nima bekordan bekor olib keladimi seni? Yur. O'rto, nima gap, tinchmisan? Ishlaring yaxshimi? O'rto, anu seni
Zapchasta og'aynilaring bor edi-ku, tanishlaring. Mana bu Lacetti bor edi. Zapchaslarni olib qoladigan odam yo'qmi shuni? O'rtoq, hamma narsasi bor. Motor deysanmi, qadoy deysanmi, korobka parobka deysanmi, salondagi narsalari ham bor. O'rtoq, toza mashina. Tanishimniki. Yilini bilmayman-da. Lacetti. Faqat o'rtoq pul yomon yonyapti. Tezroq sotib olish kerak. Farqi yo'q. Yarim puliga bo'lsa ham o'rtoq. Olib qoladigan odam bo'lsa, o'ydi bor. O'sha bir joyda turibdi zapchaslar, xullas-da. Tanishlarga ham e'tibor, iloji bo'lsa. Bo'ldi, men ham Oleksdan qarab ko'raman. Bo'ldi. Kutaman o'rtoq. Xo'sh. Qani Bahromjon ukam? Bir dildan suhbatlashamizmi? Aka-ukalardek. Ko'rinishingdan yaxshi bolaga o'xshaysan. Bitta ko'rganimda bildim. Bilasanmi? Anu kuni tog'larga, xurozlarga don beryatuvding-u? O'shanda ko'rdim yaxshi insonligingni. Chunki hayvonlarga mehr bergan odamdan yomonlik chiqmaydi. Men hayron bo'ldim. Qana qilib sen shularning orasiga kirib qolding? Tushunmay qoldim. Kimlar haqida gaplayotganimni bilsang kerak. Sen chunki yaxshi insonsan. Yuzing toza, ko'zing ham. Bunaqa iflos ishlarni qilishga senda unaqa qobiliyat yo'q bo'lsa kerak. Chunki men jinoyatchilar bilan ko'p ishlayman. Ularni yuziga qarab kimligini darrov bilaman. Lekin seni yuzingda yomonlik ko'rmayapman. To'g'rimi? Seni menimcha aldashgan. Bilaman, jabrdida bo'lgansan. Nimalarnidir va'dalar berib ko'nglingni to'ldirishgan. To'g'ri aytayapmanmi? Yo'q. Hech kim menga hech qanaqa va'da bermagan. Men hamma ishni o'zim qilganman. Bilib-bilib o'zim aqlim bilan qilganman. Bu ishni tekshirishimda ko'rdimki, eng kamida 50 ming dollar foyda qilishgan. Bu ishni qilgan odamlar. Sen yurish-turishingdan, ko'rinishingdan 50 ming dollar olgan odamga o'xshamaysan. Ahvolingni qara. Bir chekkada tovuq boqib o'tiribsan. 50 ming puli bor odam bunaqa yurmaydi. Tushundingmi? Ke, yaxshisi biz gapni cho'zmaylik-da. Sen bizga yaxshi yordam ber. Men ham senga yordam beraman. Nima deysan? Agar sen bizga yordam bersang, biz seni aybingni kamaytiramiz. Yengillashtiramiz. Balki jazoingni ham kamaytirarmiz. Chunki bizga ko'rsatilgan yordam mukofotlanadi. O'ylab ko'r. Hali yoshsan. Uylanmagansan. Uylanishing kerak. Bola-chaqa orttirishing kerak. Hozir kimdirlarning yolg'oniga ishonib, butun kelajagingni barbod qilmoqchisan, qamoqxonada o'tirmoqchisan. Qamalib chiqsang nima bo'ladi? Hech kim senga qizini bermaydi. Umring qamoqda o'tib ketadi. Bola-chaqa ham orttira olmaysan. Nasling ham bo'lmaydi.
Xullas xoru zor bo'lib o'lib ketasan. Sen ularga ko'p ishonma. Ular sendan foydalanib, oxiri tashab ketishadi, bilib qo'y. Hozir shundoq ham seni tashab ketishgan. Sen nima deb o'ylaysan? Seni biz manzilingni qayerdan oldik? Qayerdan topdik seni? O'sha seni o'rtoqlaring seni sotishdi. Sen ularni bekitib o'tiribsan. Eng ko'p jazo oladigan sen bo'lasan, bilib qo'y. Shuning uchun aqlingni yig'. Yana qaytaraman. Bizga yordam bersang, biz senga yordam beramiz. Yaxshilab o'yla. Hali ham kech emas. Mana shu qog'ozga bo'lgan voqealarni batafsil yozib berasan. Ana undan keyin biz senga yordam beramiz. Jazoing yengillashadi. Balki qo'yib yuborarmiz yoki jazoingni yengillatib berarmiz. Undan xavotir olma. Hozir sen men aytganimni qilgin, o'shanda hammasi yaxshi bo'ladi. Hali ham kech emas. To'g'risini aytsam, vaqtimiz kam. Bizga tezroq jinoyatni oldin olganimiz yaxshi. Xo'sh, yozasam? O'zing bilasan. Mayli. Shoshmay. Rostanam, hammasini aytib bersam, aniq menga yordam berasizlarmi? Aybim yengillashadimi? Albatta. Hammasini yozib bersang, jazoing yengillashadi. O'zing aqlli bo'lasan-ku. Buni ko'zlaring aytib turibdi. Qani, chiroyli qilib yozib ber. Senga ishonaman. Sen juda ham aqlli insonsan. Qani, yoz. Alo, assalomu alaykum Oybek, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Abdulaziz qalaysan? Yaxshi, rahmat. Ishlaring yaxshimi, tuzumisan? Xudoga shukr. Bezovta qilmadimmi, jiyanim? Yo. O'zingiz tuzumisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Uchinglar yaxshimi? Charchamay. Labi aka, eshitaman. Shu ana kuni kelganingdan keyin rosa o'yladim, jiyan. Jiyanimga yordam bera olmadim deb o'zim xijolat bo'lib qoldim, ukam. Xo'p, aka. Sen Nexi uchamoqchimiding? Ha, shunaqa. Nexi uchamoqchi edim. Lekin yana boshqa kreditga aralashgim kelmayapti, to'g'risi. Ha. Keyin yana ko'chadan olsangiz, kamida ustiga 30% qo'yishadi. Shunga sizning yoningizga borgandim, aka. To'g'ri o'ylabsan. Bo'ldi. Endi, ukam, bunday qilamiz. Sen mashinani bozorga tayyorlab, olib chiqib sot. Ja bo'lmasa, o'zimizda ham olib sotar akala bor. Bozorchi, yaxshi, insofli. Mashinani sotib, hamma pulini menga olib keber. Men senga qolganini qo'shib, chatib, yangi Nexia 3 mashina olib beraman. Yo'q, rostdanmi aka? Ha, ukam. Zo'r bo'lardi, lekin boru. Ilohim umringizdan baraka toping. Ha, rahmat. Sizda ekani boriga shukr. Rahmat aka. Lekin hozir salonda chiqmayapti-ku mashina. Eng oxirgisi 22-yil-u? Ha. Salonda ham bor. Zavoddan chiqmayapti deb gapirayotibdi. Bekitib qo'ygan. Agar yangisi bo'lsa juda zo'r bo'lardi aka. Sizni duo qilib haydirdim lekin. Ishonsang, 2010-yilda chiqqan epikalar ham turibdi. Joyiga bekitib qo'yishgan. Top berishadi. Yaxshi bo'lla bor. Sen unisidan xavotir olma. Tushunarli. Zo'r bo'lardi-da. Sen haydasang, yangisini haydashing kerak, ukam. Ha. Maslam oydi. Xudo xolasa aka, davringizda yordamingiz bilan. Rahmat aka. Ha. Arzimaydi. Qisam jiyanimga qimmandek kimga qilaman? Abdulaziz bo'ldi. Gap ko'paytirmagandek qancha pulni tez olib kelsang, ishing shuncha tez bitadi. Tezroq pulni olib ket, tezroq mashinani hayda. Bo'ldi aka, unaqa bo'lsa men mashinani bozorga tayyorlayman. Ozgina o't bitiga qarab
yuvib tarab, chiroyli qilib bozorga chiqib qo'yaman. Bo'p. Mayli, aka, sog' bo'ling. Xo'p, mayli. Ha. Bo'lar ekan mashinaqa odamlar ko'paysa. Kechirasiz. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Assalomu alaykum. Nima, bu yerda turib bo'lmaydimi aka? Men turib bo'lmaydi deganim yo'q. Bu kimni mashinasi? O'zimniki. Hujjatlarni ko'rsam bo'ladimi? Hujjatlarni nima qilasiz? O'zimni mashinam deyapman. Hujjatlari joyida. Keyin siz g'ayi xodimi bo'lmasiz. Hujjat so'rashga ham haqingiz yo'qsiz. Keyin jetoningiz ham yo'q ekan. Men o'zimni haq-huquqlarimni yaxshi bilaman. Men sizdan haydovchilik guvohnomasini so'raganim yo'q. Mashinaning hujjatlarini so'rayapman. Uni ustiga aynan 464 Lacetti mashinasi qidiruvga berilgan. Shuning uchun ukam hujjatlarni so'rayapman. Aka, men sizga hammasini tushuntirib beraman. Bu yerda ozgina anglashilmovchilik bo'lgan. Hech narsani tushuntirib bermang. Ortiqcha harakat qilmang. Qolganini idorada gaplashamiz. Aka, qani mashinani yoping-chi. Bo'ling, bo'ling, mashinani yoping. Gap ko'paytirmang, bo'ling. Qani oldinga tushing-chi, yuring. Aka, men sizga tushuntirib beraman. Qani idorada tushuntirasiz. Qo'yur. Ha, qizim. Uying tinchmi? Tinch oy, beringmi yuvi? O'zim yuvaman. Sen gapir. Xo'sh, qaynonang, uying, ering. Xullas, er avloding yaxshimi? Tinchmi uying? Bizanikilar tinch yurarmi, doyi? Hech tinch yurmaymiz-ku biz. Nima bo'ldi yana? Ana o'sinim. Ko'ch ko'ronini bola chaqasini ko'tarib kelgan. Voy. Ko'chib kelgan hovliga. Nimaga ko'chib keladi? Ha, o'zing jam maqtanyatuvding-ku? Erim uy olib berdi Bankovskiy uyladan deb. Ha? U uy ijara ekan oyi. Voy. Erim ularni uyini sotib olibdilar. Voy. Hozir o'shanga ular bizanikiga ko'chib kelishgan. Menga qara. Ering mashining pashining bo'lib qolmaganmi? Yo'q, oyi. Ha bo'lmasa, butun boshli uyni pulini nima qiladi? Hammasini yo'q qildimi? Biz ham shuni bila olmayapmiz-da. Gapirsam, so'rasam aytmaydilar. Mashinani esa undan oldin olganlar. Pulni qayerga ishlatganlar hayronman. Demak, yangi mashina olmadi? Yo'q. Kichkina bir uy olib qo'ygandir balki. Yo'q-de, u ham olmaganlar. Voy. Tovba. Oyi, bu muammo o'z yo'liga. Undan battari bor. Voy, yana nima ekan bundan battari? Anu, o'sinim. Kev olib shunaqa qilg'ilar ko'rsatyapti, shunaqa tomoshalar ko'rsatyapti. Men qilmagan ishlarni bu qildi deb oyjonga meni yomonlayapti qarasam. Voy, nima dedi? Nima qildi? Yuzimga qarab yolg'on gapirib turadi. Siz qildingiz-ku desam, yo'q, men emas, o'zingiz-ku dedi. Menga qara, ovsining anu Barno bozorchining qizi emasmi? Xuddi o'sha bozorchining qizi. Tushundim. Yelkamdagi bit boshga chiqibdi-da bo'lmasa? Menga qara. Mashinaqa qiluv chiqargan payt, asabinga tekkan payt, qizib turgan kapkirni olib quloq chekkasiga qo'yib yuborgin. Ikkinchisi senga yaqinlashmaydigan, gapirmaydigan ham bo'ladi. Oyi. Keyin militsiya chaqirsa-chi? Voy. Qiladi-u. Voy, bilmay qolman. Kechirasiz, deb turasan-da.
Zato urib xumoringdan chiqib olasan. Oyi, sizdan to'g'ri maslahat chiqmaydi. Qolgan ichlarni olib chiqay men. Tavba. Menga o'xshamading-da. Sen o'rningda bo'lganimda o'zim bilardim. Kapkir bo'lmasa choyni bilan solardim. Durak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'zingiz tuzumisiz? Rahmat, yaxshi. Yaxshisizmi? Oldiga o'tirganim noqulay emasmi? Orqaga o'ta qoling. Ha, yo'g'e, qizuvmisiz? Siz joyingiz aynan oldi. Siz joyingiz bilib yuravering. Endi siz bilan biz bitta jamoa bo'lsak. To'g'rimi? Nimaga siz oldiga o'tirmasligingiz kerak? Siz bilan biz bir xil odamlarmiz. Hamma ko'rib qo'ysin. Prodyuser bilan aktrisa qanaqa yaqinligini? Do'stligini. Tushunyapsizmi? Dushmanlar kuyi bo'lish kerak. Endi yaxshi ma'noda. Yomon odamlar o'zi yomon o'ylayveradi. Ularni o'ylagandan foyda yo'q. Lekin biz mana bu yerimiz toza. Kristalli. Yashamar dunyoda qiynoqlari chiqar yo'lingdan shaytonga sotilgan ora ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan umar o'yin deb yashamar dunyoda alamlari chiqar yo'lingdan dushmanga sotilgan ora ilonlari jayoni chiqar yo'lingdan zamon emas odamlar o'zgarib ketdi ular balki mana maqsadiga yetdi Harom emas, hammasi haromga ketdi. Imon ham insof ham unutilib ketdi. Yo'limizda shaytonlar vasvasa bu hayvonlar topilmadi davolar ko'payganda xatolar o'zingga begona hayotga devona ko'p oldim parvona o'chgan bir afsona. Hayot o'yinda yashama dunyoda qiynoqlari chiqar yo'lingdan shaytonga sotilgan ora ilonlari chayoni chiqar yo'lingdan. Umar o'yin deb yashama dunyoda alamlari chiqar yo'lingdan dushmanga sotilgan ora ilonlari chayoni chiqar yo'lingdan nafs yo'lida qurbon bo'lma vujudingni sam pichoqda tilma jahannamda bir umr bo'ldi qolma dunyoga berilib azobda yonma qimor qimor qiladi xor dunyoni aylab ko'zingga tor ayt o'zi ishongan keming bor hayoting parchalab baylardi zor o'z kechib ketadi dunyoda do'sti yonidan to'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan kechib ketgan dunyodagi xato boridan yori jonidan so'ngi qonidan o'z kechib ketadi dunyoda do'sti yonidan to'yib ketgan hatto o'zi o'zi jonidan kechib ketgan dunyodagi xato boridan yori jonidan so'ngi qonidan